Respublika ishchi guruhi tomonidan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari faoliyatini o'rganish, mavjud kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida tashrifning ikkinchi kuni xodimlar uchun saf ko'rigi o'tkazildi. Unda inspektorlarning mavsumiy kiyim-boshlari, xizmat guvohnomalari tekshirilib, xizmat avtomashinalarining texnik holati ko'zdan kechirildi. Shundan so'ng faoliyati davomida hamkasblariga o'rnak va namuna bo'lib kelgan bir guruh xodimlar vazirlik tomonidan tashakkurnoma, qimmatbaho sovg'alar va badiiy kitoblar to'plami bilan taqdirlanishdi. Saf ko'rigi va taqdirlash marosimi nihoyasiga yetgandan so'ng Namangan tumani Chorbog' mahallasi Bog'zor ko'chasida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakatlanish uchun qulaylik yaratish maqsadida shag'allashtirish ishlari olib borildi. Ko'chalarimiz loy bo'lardi, bolalarimiz maktabga borguncha oyoq kiyimlarni ikki martadan almashtirardik. Bolalarimizga qulaylik, o'zimizga qulaylik, uyda kichkina bolachalarimiz bor, bog'chaga boradigan, yasliga o'ynagan chiqishadi ko'chaga. Shahardagi avtomobil qatnov yo'llarida esa tezlikni me'yorlashtirish va haydovchilar xushyorligini oshirish maqsadida shovqin chiqaruvchi termoplast chiziqlari chizildi. Shuningdek, ishchi guruh va boshqarma rahbariyati tomonidan Milliy gvardiya boshqarmasidan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga ishiga o'tish niyatida bo'lgan nomzodlar uchun sohaga doir bilim ko'nikmalarini oshirish maqsadida mashg'ulotlar o'tkazildi. Yo'llarda harakat xavfsizligini, haydovchi va piyodalarni belgilangan tartib qoidalarga muntazam rioya etishlarini ta'minlash va buni doimiy eslatib borish maqsadida targ'ibot bannerlari o'rnatilib, fuqarolarga yo'l qoidalarini o'zida aks ettirgan bukletlar tarqatildi. Haydovchi, piyodalar, mahalla faollarini jalb etgan holda o'tkazilgan targ'ibot yig'ilishida esa xodimlar tomonidan yig'ilganlarga Qashqadaryo, Navoiy va Samarqand viloyatlarida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari hamda ularning kelib chiqish sabablari haqida ma'lumotlar berilib, yo'llarda harakatlangan vaqtda doimo hushyor va diqqatli bo'lish, belgilangan tartib qoidalarga qat'iy rioya qilish, boshqa harakat ishtirokchilarini hurmat qilish borasida ogohlantirish berildi. Xavfsiz tun profilaktik tadbiri doirasida yo'l patrul xizmati, patrul post xizmati va Milliy gvardiya xodimlari tomonidan Namangan shahri, Davlatobod tumani va Zahiriddin Muhammad Bobur nomli istirohat bog'larida jamoat tartibi saqlanib, fuqarolarning xavfsiz harakatlari uchun kunu-tunlik xizmat tashkil etildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarlik holatlarini oldini olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish, baxtsiz hodisalarga yo'l qo'ymaslik, jamoat tartibini saqlash, harakat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan amaliy ishlar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda.